Bugungi kunning qizg'in sahifasini qo'shiq qilib baralla kuylagan xush ovoz xonanda. Bir girmadim Instagram'a, bir girmadim Instagram'a. Tuzlasa bildi yarama, tuzlasa bildi yarama. Xushamatlar akarama, xushamatlar akarama. Mana baqtasam na deysan, mana baqtasam na deysan. Biz nimayam derdik, aytmoqchi bo'lganimiz uyda qoling shiori ostida berib borilayotgan ko'rsatuvimizning galdagi mehmoni. Aynan mana shunday kuyu qo'shiqlar ijodkori, iste'dodli san'atkor Orturbek Rohmona. 19 may 21:10 o'sha manzilda ko'rishamiz, ya'ni TTV telekanalida. O'tkazib yubormang.